Bandaning ruhiy tarbiyasi, qalbi pokligi, axloqi sayqalining muhim vositalaridan yana biri o'limni eslashdir. Bu dunyoda o'lim degan narsa bor. Ana shu o'limni eslash bandani ko'p-ko'p xayriga, barakasiga, yaxshiligiga sabab bo'ladi. O'limni eslagan, o'limni ko'z oldiga keltirgan, o'lishiga asos ila qattiq ishongan odam va o'limdan keyingi bo'ladigan muomalalarga iymoni bor odam bu dunyoni faqat yaxshilik bilan, ibodat bilan, taqvo bilan, yomonliklardan, kufrdan, nifoqdan yiroq bo'lgan holda o'tkazishga harakat qilmasdan iloji yo'q. O'limni o'ylamagan, o'limni bo'yniga olmagan, o'limni tan olmaganlar esa dunyodagi barcha yomonliklarni qilishdan toymaydilar. Shuning uchun ham xalqimizda yomon, batarin odamlar, har qanday gunohni tab tortmay qilayotganlarni o'lishini o'ylamasmikin deyishadi orqasidan. Yoki ular o'lmasmikin deyishadi. Demak, o'limni o'ylamaganidan, o'lishini tan olmaganidan o'ziga ana shunday yomonliklarni, zulmni, batarlikni yeb ko'radigan odamlar bo'ladi. Ana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni ko'pgina oyatlarida o'limni eslashga chorlaydi. Juda ko'p oyatlarda o'lim insonni ko'z oldiga keltirish uchun tasvir beriladi. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi was shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Aytgin o'sha o'limni tan olmaganlarga. Aytgin o'sha o'limdan va'z nasihat olmaganlarga. Aytgin: "Innal mauta allazi tafirruna minhu." O'zingiz qochib yurgan o'lim, o'lmayinda qochib yuribsiz. Umringiz bo'yi o'lmaslikni chorasini, tadbirini ko'ryapsiz. Ko'ravering, lekin baribir sizga yetishadi. Baribir duchor bo'lasiz. Qayerga qochsangiz ham, nima chora tadbir ko'rsangiz ham, vaqti soati kelganda fa innahu mulaqikum. O'sha demak, o'lim sizga duchor bo'ladi. Ro'parangizdan chiqadi, muloqot qiladi. Nima bo'ladi keyin? Undan keyin g'aybniyu shahodatni biluvchi zotni huzuriga qaytasiz, borasiz. Ya'niki maxfiyu oshkora hamma narsani bilib turgan Allohning huzuriga borishdan boshqa chorangiz qolmaydi. Ana o'rgan holingizda borasiz. Undan keyin nima bo'ladi? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bu dunyoda nima amal qilib yurgan bo'lsangiz, xabarini beradi. Falon kuni, falon soatda bu gunohni qilgansan. Falon kuni, falonchining yonida, falon joyda mana bu gunohni qilgansan deb hammasini zarrachasiga qo'ymasdan xabarini beradi. Boshqa ilojilar yo'q. O'lim bor, o'lim haq. O'lasizlar, Allohning huzuriga qaytarasizlar va Alloh bu dunyoda qilgan hamma narsangizni xabarini o'zingizga beradi. Tanishingiz mumkin, lekin tansangiz, qo'lingiz, oyog'ingiz, ko'zingiz, quloqingiz o'zingizni ziddingizga guvoh beradi. Tanma deydi, "Men bilan ushagansan u haromni" deydi. Tanmagin, "Men bilan yurib borgansan u haromga." Tanmagin, "Men bilan ko'rgansan u haromni" deydi. Ana o'limni haqiqati shu. Shuning uchun o'limni o'ylash, o'limni oz ko'z oldiga keltirish, o'limdan keyingi holatga tayyorlanish eng baxtli odamlarni nasibalaridan bo'ladi. Zotan aynan o'limni o'zi kishilarni orasida hukm chiqarishni
paydo qiluvchi omil hisoblanadi. O'lmasa hamma yuraveradi. O'lim ajratadi hamma narsani. Ana hozirgina xatimda domla o'qidilar. Auzubillahi minashaytonir rajim. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh shunday zotki, o'limni va hayotni yaratdi. Sizlardan qay biringizni amali yaxshiroq ekanligini sinash uchun. Mana shu yerda o'limni va hayotni yaratdi deyapti. O'zi aslida oldin hayot, keyin o'lim bo'ladi. Lekin oyatda o'lim oldin kelyapti. Nimaga desa, ulamolar aytadiki, shu o'limni odamlarga tezroq yetkazish uchun. U ko'zingni och, o'lim turibdi deyish uchun oldin o'limni aytib, keyin hayotni aytyapti. O'lim nima uchun ekan? O'lim mana shu dunyoda yashagan odamlarni amali qaybiri yaxshi uchun sanashga shunda o'lim demak hal qiluvchi nuqta hisoblanadi. O'lgan kunidan boshlab deydi, har bir kishining qiyomati qoyim bo'ladi. Hisobi bo'ladi, kitobi bo'ladi. Kimni amali qancha, qayerga yetdi, nima bo'ladi, hammasi ochiq-oydin bo'ladi. O'lmaydigan hech kim yo'q. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jon borki, o'lim sharbatini tatiydi. Summa ilayna turja'un. Keyin bizga qaytasizlar deydi Alloh taolo. Hamma shu. Hammani bori shu. Bu dunyoda barhayot qiladigan inson zoti yo'q. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Boymi, kambag'almi, kuchlimi, kuchsizmi, sog'mi, kasalmi, erkakmi, ayolmi, yoshmi, qarimi, hammani o'lishi bor. O'lgandan keyin Allohning huzuriga demak, unutmasligimiz kerak.